a'zolari, mana keyingi zakazlarimiz bitdi. Tashlaversangiz ham hech balo bo'lmaydi. Romimiz 1.30 ga 1.55. O'rtasida ochiladi. Masalan, qanot ochiladi, короче. Germetiklangan. Narishliklari ham o'zgacha fasonda bo'ldi, chiroyli fasonda. Masalan, naqshlari bilan qildik. Bu eshigimiz 90 ga 1 metrga 235. Metr bo'ladi qopti. Zamoylari ham турецкий zamok, ko'rishinglar mumkin. Mana ko'rsatib qo'ying. So'ra kalit mana. Yozuvlari bor mana. Турецкий. Tillalari hamma yo'q joyida. Rezinkalari bor. Oshiq moshiq bunga to'rtta qo'yganmiz kattaligi uchun. Bunisi 90 ga 235 bu yoq. Aynan zamoylari ham chiroyli zamoyda mana. Tillalari ham. Mana archa-archalar ham tilla bo'lib yaltirab qoladi u. Shunaqa turibdi. Omad hozir. Shunaqa gaplar. Bunisi Turam, mana uchta eshik, uchtadan bittasini tayyorlangan, chiqarib turibdi, ikki qanotligi bor. Narxiga keladigan bo'lsak, bular bunisi 1 million 400 ga, bunisi 1,5 millionga to'g'ri keldi. Romlar 1 million 300 mingdan to'g'ri keldi. Мокрый цвет da. Bunisi endi oq eshigimiz. Bunisi 70 70 ga 225 midi. Alloh taolo. Zamoylari ham zo'r zamoylarda. Buni narxi qancha? Buniki 2 millionga to'g'ri keladi. Bu крашеный, bu laminat. Gaplar. Kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar, ya'ni turetchalar подписка bosib, layk bosib qo'yinglar. Nomerni описание da qoldiraman.